Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Muhinur Turabayeva. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi tizimida korrupsion holatlarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida agentlik bosh direktori o'rinbosari Nodirjon Qosimov intervyusi. O'simliklar karantin va himoyasi agentligi tizimida korrupsion holatlarni oldini olish maqsadida agentlik markaziy apparatida alohida ichki nazorat bo'limi tashkil etilgan. Hozirgi kunda agentlikda korrupsiyaga qarshi kurashishga qaratilgan ichki huquqiy me'yoriy hujjatlar va tartib qoidalar, jumladan korrupsiyaga qarshi kurash siyosati, odob axloq qoidalari, manfaatlar to'qnashuvini boshqarish bo'yicha nizom va boshqa hujjatlar qabul qilinib, xodimlar faoliyatini mazkur hujjatlar talablari asosida tashkil qilinishi yo'lga qo'yilgan. O'simliklar karantini va himoyasi sohasida davlat xizmatlari ko'rsatishning har qanday turini amalga oshirishda informatsion texnologiyalardan foydalangan holda ko'rsatilayotgan xizmatlarni raqamlashtirish va inson omilini kamaytirish orqali korrupsiyaviy holatlarni oldini olishga alohida ahamiyat berilmoqda. Misol uchun, oldinlari import qilinadigan qishloq xo'jaligi mahsulotlariga karantin ruxsatnomasi importyor tomonidan qog'oz shaklida 6 turdagi hujjat taqdim qilingandan keyin 7-10 ish kunida ko'rib chiqilgan. Hozirgi kunda karantin ruxsatnomasini rasmiylashtirish jarayoni to'liq elektron tizimga, YeFito elektron avtomatlashtirilgan platformasiga o'tkazilgan bo'lib, bunda tadbirkorlik subyektlaridan faqat elektron ariza bandlarini to'ldirish talab etilib, ortiqcha hujjat va agentlikka bevosita kelish ehtiyoji bartaraf etilgan. Mazkur elektron tizim faoliyati yo'lga qo'yilish natijasida murojaatchi va arizani ko'rib chiqadigan ijrochi xodim o'rtasida bevosita munosabat cheklandi. Shuningdek, agentlik tizimi xodimlari tomonidan ehtimoliy korrupsiyaviy holatlarni sodir etilishi yuzasidan xabar berish uchun alohida ishonch telefoni, Telegram bot tashkil qilingan bo'lib, ularni kechayu kunduz to'liq ishlash ta'minlangan. Bundan tashqari, taklif va shikoyatlar elektron pochta orqali qabul qilinishi ham yo'lga qo'yilgan. Joriy yilda aloqa kanallari orqali korrupsiyaga oid huquqbuzarliklar yuzasidan 10 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, ularning barchasi o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqildi hamda aybdor xodimlarga nisbatan tegishli ta'sir choralari ko'rildi. Bundan tashqari, xodimlar bilan uzluksiz ravishda xizmat vakolatini suiiste'mol qilmaslik, jamiyat va davlat manfaatlarini yuqori qo'yish, sadoqat va xizmat burchi to'g'risida yakka tartibda jamoaviy tarzda muloqotlar muntazam ravishda tashkil etib kelinmoqda. Ostona shahridagi 1-chi Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi sammiti bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev intervyusi. Kuni kecha Ostona shahrida o'tkazilgan Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi sammitida prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan o'z nutqida bir qancha g'oyalar ilgari surildi. Ayniqsa bularning ichida savdo, iqtisodiy, transport, logistika yo'nalishi bo'yicha, madaniy sohalar bo'yicha hamkorlikni rivojlantirish. Shu bilan birgalikda mintaqamizdagi yon qo'shnilarimizda bo'layotgan ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy o'zgarishlarga yordam tariqasida bir qancha yo'nalishlarni ko'rsatib berdilar. Birinchi navbatda bugungi kunda Yevropa bozoriga chiqish uchun o'z navbatda Markaziy Osiyo davlatlarining Trans-Kaspiy yo'nalishi orqali o'ziga xos bir koridor yaratilishini, ushbu koridor orqali mahsulotlarni o'z navbatda faqat xomashyo emas, balki tayyor mahsulotlarni yetkazib berish bo'yicha o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'yishni taklif qildilar. Ayniqsa bizning Markaziy Osiyo xalqlarining madaniyatini butun dunyo hamjamiyatiga tanishtirish borasida Parijning Louvre muzeyida o'tkaziladigan ko'rgazmaning o'z navbatda faqat bir yilgina o'tkazib qolmasdan, balki har yili har bir davlatning o'zida, ayniqsa markaziy madaniy jabhalarda bo'layotgan o'zgarishlarga xos bo'lgan tarzda xalqlarimizning madaniyatini tanishtirishni ilgari surdilar. Shu bilan birgalikda o'z navbatda yon qo'shnimiz bo'lgan Afg'onistonga iqtisodiy, ijtimoiy hamda o'z navbatda moddiy jihatdan yordam berishni keng xalqaro hamjamiyat tomonidan amalga oshirish zarurligi ta'kidlab o'tildi. Ayniqsa bugungi kunda mazkur o'tkazilayotgan sammit formati o'z navbatda hamkorlik va muloqot maydoniga aylanishi zarurligi va maqsad ham shu ekanligi ta'kidlab o'tildi.
Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limining xodimlari ishtirokida korrupsiya taraqqiyot kushandasi mavzusida yig'ilish o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining tashkil etilishi yangi O'zbekiston tarixida muhim voqealik bo'ldi. Darhaqiqat, aholi orasida mazkur farmonning mazmun-mohiyatini targ'ib qilish bilan birgalikda korrupsiya degan illatning jamiyatimizda paydo bo'lishi va taraqqiyotimizga tahdidi haqida ham kengroq tarzda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari, Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi xodimi, jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudyasi yordamchisi hamkorligida 2022 yil 3-noyabr kuni To'rtko'l tuman favqulodda vaziyatlar bo'limining ishchi xodimlari bilan birgalikda korrupsiya taraqqiyot kushandasi mavzusida ma'naviyat soati o'tkazildi. To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari bilan birgalikda Korrupsiyaga qarshi kurashish mavzusi doirasida yig'ilish o'tkazildi. Bundan asosiy maqsad xodimlar o'rtasida korrupsiyani oldini olish, korrupsiyaga aralashib qolmaslik, buni oxir oqibati yomon oqibatlarga olib kelishi haqida tushunchalar berib o'tildi. Bu holatlar xodimlarimiz o'rtasida sodir bo'lmasligi borasida soha mutaxassislari tomonidan tushunchalar berildi. Qonun va adolat himoyasi hokimiyatning barcha bo'g'ilari, eng avvalo davlat boshqaruvi organlari, ayniqsa huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning birinchi darajadagi vazifasi hisoblanadi. Yo'lboshchimiz ko'rsatgan yo'ldan odimlab, korrupsiya butun ildizi bilan quritilmas ekan, bu holat rivojlanish jarayonida suslashuvni keltirib chiqaraveradi. Muhinur To'rabayeva, Azizbek Rajabbayev, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Otajon Xudoyshukurov xotirasiga bag'ishlab yig'ilish bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Otajon Xudoyshukurov xotirasiga bag'ishlangan Ona diyor kuychisi nomli respublika yosh ijrochilar va xonandalar ko'rik-tanlovini tashkil etish va o'tkazish bo'yicha tuman tashkiliy shtab a'zolari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Ushbu yig'ilishda tuman hokimi Rustam Shomurotov ishtirok etdi va o'tkazilishi rejalashtirilayotgan konsert dasturi bo'yicha so'z yuritdi. Tuman hokimi tashkillashtirilayotgan bayramni a'lo darajada o'tkazish uchun tegishli soha vakillariga topshiriqlar berdi. So'ngra respublika miqyosidagi tadbirni yuqori saviyada o'tkazish bo'yicha ishlar rejalashtirilib, shtab a'zolari bilan muhokama qilindi. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Fayzulla Allabergenov, TTO telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. Xorazm viloyati Shovot tumani sudi binosida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Shovot tuman sudi raisi tomonidan ko'rilgan ochiq sud majlisida tuman sudi va tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi bilan hamkorlikda tuman probatsiya guruhi hisobida turib, jazo o'tab, mehnatga halol munosabatda bo'lib kelayotgan 10 nafar mahkumlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasi qo'llanilib, jazo muddatlaridan ilgari shartli ravishda ozod qilingani va bir nafar nazorat ostidagi shaxslar o'zlariga tegishli xulosa chiqarmasdan jazo o'tashdan qasddan bo'yin tovlab kelayotganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 45-1 moddasiga asosan boshqa turdagi og'irroq jazoga almashtirish yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Shovot tuman sudi binosida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Beruniy tumani Turon mahallasidagi ayollar yashil makon loyihasiga o'z hissasini qo'shdilar. Mavzu haqida batafsil navbatdagi lavhamizda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Turon mahallasidagi ayol-qizlar yashil makon umummilliy harakati doirasida e'lon qilingan dolzarb 40 kunlik tadbirlarda ishtirok etib, tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i bilan birgalikda dala chetlariga tut va manzarali daraxt ko'chatlarini ekishdi. Asosan pilla yetishtirish bilan shug'ullanadigan hududlarda pillaning ozuqa bazasi hisoblangan hamda iqlim sharoitiga to'g'ri keladigan tut ko'chatini ekishning foydasi ko'p. Yashil makon yaratish ekologiyaga ijobiy ta'sir qilish bilan bir qatorda bir nechta sohalarning rivojiga ham munosib xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Mahalla fuqarolar yig'inidagi issiqxonalarga borib, u yerdagi shart-sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdilar. Issiqxonaga karam va yana bir qancha sabzavotlar ekilgan bo'lib, bu yilgi hosil ancha unumli bo'lganligini issiqxona egalari ta'kidlab o'tishdi. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Rustam Yaxshimov, TTV telekanali uchun Beruniydan maxsus.
Respublika direktorlar kengashi a'zolari Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi Barkamol avlod bolalar maktabiga tashrif buyurishdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman Barkamol avlod bolalar maktabida ham beg'ubor bolalarga ta'lim berib, turli xil to'garaklar o'tkazilib kelmoqda. Kuni kecha Barkamol avlod bolalar maktabiga Respublika direktorlar kengashi a'zolari tashrif buyurib, maktabning ish faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Tashrif davomida maktabdagi to'garak faoliyati, bolalarning ta'lim olish jarayoni, ko'rsatilayotgan shart-sharoitlar hamda amalga oshirilayotgan ishlar o'rganib chiqildi. Tashrif chog'ida jajji bolalarga ta'lim faoliyati bo'yicha ham savollar berildi. Bolalarning qiziqishlari, har bir xonadan joy olgan turli xil o'yinchoqlar va jajji o'g'il-qizlar tomonidan chizilgan suratlar kengash a'zolarini qiziqishiga sabab bo'ldi. Guvohi bo'lganingizdek, yosh izlanuvchan bolalar bo'sh vaqtlarini o'zi sevgan to'garakda mazmunli o'tkazmoqda. Bundan 31 yil muqaddam mustaqil O'zbekiston bilan hamqadam bo'lib, respublikada O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi tuzilgan. Tarixan shu davr ichida partiya o'z g'oyasi asosida xalq bilan birga bo'ldi. Yillar davomida partiyaning obro'-e'tibori, davlat va jamiyat hayotidagi o'rni tobora mustahkamlanib bordi. Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj va imkoniyati cheklanganlar bilan ishlash jarayonida ko'plab muammolar partiya tomonidan ijobiy hal qilindi. Tashkil topganiga 31 yil to'lishi munosabati bilan O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani kengashi deputatlari, partiya a'zolari muhtasham koshonada o'z saylovchilari bilan birgalikda bayram tadbirini nishonladi. Biz deputatlar aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash maqsadida o'z kuch-quvvatimizni safarbar etamiz. Bugungi bayram tadbiri bilan barcha ishtirokchilarni tabriklaymiz. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi raisi bayram tadbirini ochib berdi. Bir guruh partiya deputatlari va faollari ijtimoiy hayotdagi faolliklari uchun munosib taqdirlandi. Bundan tashqari yoshlar va tadbirkorlar partiyaga qabul qilindi. Shundan so'ng bayram tadbiriga tashrif buyurgan mehmonlar ham sovg'alar bilan munosib taqdirlandi, deya xabar beradi Beruniy tumani axborot xizmati rahbari. Yashil makon umummilliy harakati doirasida ko'cha tekish ishlari joylarda davom qilmoqda. Mavzuni ushbu lavha orqali davom qildiramiz. Ekologiyani rivojlantirish, ona tabiatni yanada go'zallashtirib, to'yimli kislorodlarni aholiga yetkazish uchun O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasida Prezidentimizning Yashil makon umummilliy loyihasida 20 oktyabrdan 1 dekabrgacha dolzarb 40 kunlik e'lon qilinganligi munosabati bilan To'rtko'l tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi va kengash xodimlari ham umummilliy loyihada munosib hissa qo'shish maqsadida tumandagi bir nechta mahallalarning aholi tomorqalari ko'chat ekish ishlarini olib bordilar. Hurmatli prezidentimizning qarorini asosan 40 kunlik yashil makon dasturunda bo'sh yotgan dalalari yashil makon mevali daraxtlar ekish bo'yicha shug'ullanyatırmız. Endi bu meyveli daraxtlar ekilse gelecek avlat üçün faydalı. Meyvesi birinci fayda, ikinci kislorod çıkaradı özündən, çıraylı görünədi qışlaqımız. Oqqamış avul fuqarolar yığını hududidagi 69-cı sonli maktab hovlisida ham fermerlar kengashi xodimları, oqituvchilar, mahalla faollari bilan birgalikda meyvali va manzarali ko'chatlar ekishdi. Shu avul fuqarolar yığını hududidagi aholi tomorqasiga ham turli xil meyvali ko'chatlar ekib berildi. 40 kunlik yashil makon umummilliy loyihasiga start berildi. Loyiha 4 yil tumanimizda ham davom ettirilyapti. Birgina tumanimizning o'zida 426 mingta mevali va manzarali daraxtlar ekish rejalashtirilgan bo'lib, shundan fermer xo'jayiklari dala chetlariga tut va uzum va boshqa manzarali daraxtlarni ekish uchun 54800 ta ekish rejalashtirilgan. Shular hozirgi kunda fermer xo'jayiklari tomonidan ekish ishlari olib borilyapti. Barcha tashkilotlar bu umummilliy loyihada o'z hissasini qo'shib qatnashib kelishyapti. Birgina To'rtko'l tuman fermer dehqon xo'jayiklari va tomorqa yer egalari kengashi ham bugungi kunda yashil makon umummilliy loyihasiga o'z hissasini qo'shgan holda Oqboshli, Oqqamish, Mashal mahallalarida aholi tomorqalarida ko'chat ekish va aholiga bu ekilgan ko'chatlarni parvarishlash, ularning bugungi kundagi tabiatga foydasi, undan tashqari 90 boshli ekinlarni yetishtirish, qish oylarida aholini oziq-ovqat bilan ta'minlash shu kabi ishlarda maslahatlari berib, seminarlar tashkil qilib, ishlar olib borilyapti.
Mashal mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi yangi xonadon tomorqasiga ham fermer kengashi xodimlari, mahalla faollari va yoshlar yetakchisi bilan aholining xonadonlariga tashrif buyurishib, xonadon egalari bilan birgalikda mevali daraxt ko'chatlarini o'tkazishdi. Oqposhli ovul fuqarolar yig'ini hududida ham fermerlar kengashi xodimlari, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi va mahalla faollari ovul fuqarolar yig'ini binosi oldiga mevali va manzarali ko'chatlar o'tkazishdi. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Fayzulla Allah Berganov, TTV telekanal uchun to'rt qo'ldan maxsus. Ayol, muqaddas ona, ajoyib turmush o'rtoq va yaqinlari uchun latofatli inson sifatida gavdalanadi. Asli, ayol zoti sabrli, kuchli va kechirimli sanaladi. Ushbu xislatlarni anglash uchun esa ayolning mustahkam irodasiga nazar solish lozim. Matonatli ayollar turmush sharoitida uchrab turadigan ko'ngilsizliklarga sabr bilan ko'z yumib, nimtabassum ila o'z muammosini bartaraf etadi. Ayni kunlarda psixologlar tomonidan ayol qizlarga bu borada tushuntirishlar o'tkazilib kelmoqda. Ana shunday yig'ilishlarning navbatdagi ikkisi Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan To'rtko'l tibbiyot kolleji majlislar zalida jinoyatchilik va erta turmushning oldini olish masalasiga bag'ishlandi. Unda tuman oila va xotin-qizlar bo'limi, tuman tibbiyot birlashmasi, ichki ishlar bo'limi va boshqa tashkilot vakillari ishtirok etdi. Yig'ilishda tumandagi barcha hududlardan yig'ilgan xotin-qizlar jinoyatchilik va uning oqibatlari, yoshlar orasidagi erta nikohning salbiy tomonlari haqidagi ma'ruzalarni tinglashdi va bu yig'ilishda ular o'zlariga kerakli tavsiyaga ega bo'lishdi. To'rtko'l tumani Barkamol avlod bolalar maktabida sportni sev, sport bilan yashash shiori ostida sportning shaxmat turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. To'rtko'l tumani Barkamol avlod bolalar maktabida ta'limga tashabbus shiori ostida Barkamol avlod bolalar maktabiga mening hissam umummilliy harakati hamda sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida sportning shaxmat turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirda tuman hokimi o'rinbosari Umid Allabergenov, tuman ichki ishlar bo'limi rahbari Maksud Sherimbetov, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Sittiyev hamda tegishli soha mas'ullari ishtirok qildilar. Sportning Gultoji bo'lmish shaxmat bo'yicha o'tkazilayotgan ushbu tadbir hammalaringizga qutlu bo'lsin. Ayniqsa mana shu bugungi tadbirga homiylik qilayotgan Rashidjon Ibrohimovga o'z navbatida tashakkurimizni bildiramiz. Sportchi yoshlar o'rtasida murosasiz o'tkazilgan janglardan keyin 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin sohiblari velosipedlar bilan yana 5 nafar sportchi yoshlar blender va 5 nafar o'quvchilar dazmol bilan taqdirlandi. Shuningdek, tadbirda faol qatnashgan barcha o'quvchilar shaxmat taxtasi bilan mukofotlandilar. Tadbir yakunida yosh avlodning komil inson bo'lib yetishishida o'z tashabbuslarini ko'rsatgan homiy Rashid Ibrohimov va maktab direktori Firuza Kulumova tuman hokimining tashakkurnomasi bilan taqdirlandi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.